Mollarimiz effekti 50% ga tushib ketdi. 2 so'm yutaman deb 200 million pulni yo'qotib qo'ydim. Tanasi zo'r bo'lsa, tanasi pishgan bo'lsa, effekt yaxshi bo'ladi. Shunda aka, hozir sizlarda ko'ryapman. Donli silos berar ekansiz. Bu silosni tanlashda bir odamlarga qanday bir sizni bir tajribalaringizni bo'lishsiz? Azizbek, mana bu silosni ham berayotganimizga 12 yil bo'ldi. Yemlar oshib ketdi. Yo'q, undan oldin yemlar unaqa qimmat bo'lmagan. Xo'sh, buni qarang. Silos olayotganimda o'zimni tajribamdan kelib chiqib aytaman. Ertangi silos olamiz. Ertangi silos bilishimcha shu aprel moylarda ekiladi, avgustlarda o'riladi. 120-130 kunda. O'sha silosdan olamiz. U silos masalan shu kecha kunduzda masalan hozir 1000 so'm bo'lsa, masalan, kechki silos chiqadi, bug'doydan keyin ekiladi. U silos teng yarmiga arzon yuradi. Yiliga 400-500 tonna olaman. Oldindan to'liq qilib qo'yaman-da, o'sha joydan bir joydan overaman, ishonchli joydan. Arzonroq bir partiya oldim. Mollarimiz effekti 50% ga tushib ketdi. Shu yerda bir 2 so'm yutaman deb 200 million pulni yo'qotib qo'ydim. Endi buni sababini bilsam, bu ertangi silosni tanasi pishishi kerak ekan. Ta, quyosh уже pasayishni boshlaydi bu yoqda. Tana bo'ladi-yu, tanasi pishgan bo'lishi kerak ekan. Kechki silosniki masalan, hali bilsangiz dumbilli paytida o'rilib ketadi. Bundan u suv ko'proq bo'ladimi yo tana pishmagan bo'ladimi, molga yuqishi yaxshi bo'lmadi. Xom tarvuz yesangiz qanday yo? Lekin uni siz ko'rganda bilmaysiz. Lekin mana ko'pchilik aka-ukalarimiz doniga ishqiboz bo'lishadi. Molga doni shart emas. Molda men shunaqa donli silos ham olganman, oxirida oxir doni qolib ketardi. Tanasi zo'r bo'lsa, tanasi pishgan bo'lsa, effekt yaxshi bo'ladi. Hurmatli obunachilar, Xudo xohlasa bir juda bir qimmatli ma'lumotlar deb o'ylayman. Mana shu ma'lumotlar uchun like bossa arziydi, podpiska bossa arziydi. Endi sho'lqa berasiz ekan. Sho'lqani beramiz. Va albatta somon. Ha, somon peshinda beriladi. 10 ta molga bitta tashaladi. 10 ta molingizga bitta somon tashaladi. Bunda ham bitta yaxshi narsa bor. Yangi mol boqishni boshlaganimda, masalan, 10 ta molga 10 tonna yem olganman. 4 oy yemladim. Mollar natija bermadi. 5 tonna, 6 tonna yemim ishlatib qo'ydim. Natija bermadi. Bir doktorni olib keldim. Gaplashsam, hashay bermaysan dedim. Hashay bermasang dedi, bu hashay hazm bo'lmaydi. Ha, hashay yesa dedi, yemni hazmlatib yo'qotadi dedi. Mana shu qolgan 4 tonna yemingga dedi, hozir men falon vaqt hashay berasan, o'sha 4 tonna yemingga 10 ta moling tayyor bo'ladi. 6 tonna yem uchib ketdi. Hali aytganini qildim, haqiqatda hashay berdim, 4 tonna yemga shu 10 tami 8 ta molim esimda yo'q, o'shalar yetildi. Bu hashay bermasangiz bo'lmas ekan. Hashay tashlash kerak. Mol uni semirtirmaydi, ichiga kirib oladi-da, anu yemni qayta ishlaydi. Hali nechadir foiz yuqishiga yaxshi bo'ladi. Kletchatka deydi. Ha, to'g'ri aytyapsiz. Shunaqa.